Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi ma'ruzamiz tibbiyot psixologiyasi tarixiga bag'ishlanadi. Demak, tibbiyot psixologiyasi bu bemor kishi psixologiyasini o'rganuvchi fan. Unga 1922 yili Ernest Krechmer asos solgan. U dastlabki tibbiyot psixologiyasi darsligini yaratgan va kafedrani ochgan. Mana uni tarixini biz sharqdan boshlaymiz, chunki sharq nafaqat tibbiyot, balki ruhshunoslik vatani ham hisoblanadi. Agar biz Avesta kitobiga e'tibor qiladigan bo'lsak, qadimgi Xorazm hududida miloddan 600 yil ilgari, ya'ni 6 asr ilgari Avesta kitobi yozilgan. Uning Vendidat degan qismida tibbiyotga oid ma'lumotlar juda ko'p. Bu yerda agar siz qiziqib tanishib chiqsangiz, hozirgi til bilan aytganda psixoprofilaktika, psixogigiyena, bemorlar psixologiyasi, vrach, ya'ni tabib va bemor orasidagi munosabatlarga oid ko'plab materiallarni ko'rishingiz mumkin. Gippokrat tibbiyot otasi hisoblanmış. Gippokratni hammamiz bilamiz. U Gippokrat qasamyoti, temperament tiplari bilan mana bizni vrachlarimizga juda ham ma'lum. Undan tashqari miya va ruhiy jarayonlarga bag'ishlangan juda ko'p asarlari bor. Bu haqda biz tibbiyot psixologiyasi darsligimizda yozganmiz. Buni batafsil o'qib o'rganib olishingiz mumkin. Buyuk faylasuf Arastuning ham bemorlar psixologiyasi, inson psixologiyasiga oid qarashlari juda ko'p adabiyotlarda bitilgan. Galen bu Rimda yashab ijod etgan, uni italiyaliklar faxri deb atashadi. Uni mana bir siz anatomiya darsligidan miyaning katta galen venasi orqali yaxshi bilasiz. Uning hazilomuz aytib qo'ygan, yozib qoldirgan mana turmushga chiqmagan ayollar isteriya va ipoxondriyaga moyildirlar degan o'sha iboralari hanuzgacha mana o'rganib o'z isbotini topib kelmoqda. Abu Bakr Arrozi mana tug'ilgan davrga qarasangiz, Ibn Sinodan oldin yashab o'tgan buyuk sharq mutafakkiri, u Eronda tug'ilgan, o'z davrining buyuk tabibi hisoblangan. Bu olimning eng e'tiborli ishlaridan biri dorilarni berishdan oldin hayvonlarda sinab ko'rgani va kasallik tarixnomasini ishlab chiqqani. E'tibor qiling, kasallik tarixnomasini o'sha paytda ishlab chiqib, o'sha kasalliklar anamnezi, hayot anamnezi degan bitiklarni bu olimimiz yozib qoldi. Endi Abu Ali ibn Sino haqida ko'p qancha gapirsak ham arziydi. Uning barcha ruhiy kuchlarning manbai miyada joylashgan yoki bo'lmasa vujud ruh amriga vojibdir deb aytgan so'zlari mana bizlar darsliklarimizni dastlabki betlarda yozib qoldirganmiz. E'tibor qiling, vujud ruh amriga vojibdir. Bu atama o'sha davrda aytilgan, ming yillar oldin aytilgan bu iboralar bugungi davrda psixosomatik tibbiyotning shiori bo'lishi kerak degan fikrimiz bor. Deyarli 800 yil uning asarlari Yevropada o'qitib kelingan darslik sifatida. Ismoil Jurjoniy, uning ham eng mashhur asarlari Ibn Sino haqidagi so'z, Xorazmshoh xazinasi, xastaliklarni aniqlash usullari kabi asarlari mavjud. Tarixchilarning aytishicha, Ismoil Jurjoniyning Xorazmshoh xazinasi asari o'z mavqei bo'yicha Ibn Sinoning tib qonunlari darajasidagi asar hisoblangan. Men bu yerda sharq va g'arbni taqqoslab slayd qo'yganman. Sharqda 9-10 asrda ilm-fan gurkirab rivojlangan bo'lsa, o'sha paytda juda katta turg'unlik bo'lgan. Yevropada ularda 16-17 asrlardan boshlab buyuk e'tiborli olimlar dunyoga kelib boshlab, shuning uchun ham yevropaliklar bu davrni uyg'onish davri deb atashgan. René Descartes bu fransuzlarning faxri, yurak mexanika qonunlariga asoslanib faoliyat ko'rsatadi deb birinchi bor aytgan. Chunki aql zakovat markazi miya bo'lsa, hissiyot markazi yurak deb aytib kelingan. U fiziologik tajribalar ham o'tkazgan, sezgi, idrok va hissiyotni bosh miya bilan bog'lab o'rgangan. Sigmund Freud, psixanaliz asoschisi, buyuk mutafakkir, buni haqida alohida ma'ruza qilganmiz. Men o'z kitoblarimda, asab va ruhiyat, tibbiyot, psixologiyasi kitoblarimda Sigmund Freud hayot va ijodi, uni qilgan ishlari hamda keyingi boblarda psixodinamik terapiya usullarini yoritganman. Buni o'qib
o'rganishingiz juda ham ma'qul deb o'ylayman. Nevrozni o'rganish orqali shuning orqasidan juda yirik bir ta'limotni yaratib, katta bir yo'nalishni ochdi. Psixologiyada uning nomi psixoanaliz. O'qish uchun zarur kitoblar mana bu yerda keltirilgan. Tibbiyot psixologiyasi darsligimiz, hali aytib o'tganimiz, birinchi ma'ruzada asab kasalliklari, keyin ilmiy ommabop hisoblanmış asab ruhiyat kitobimizda foydalanishingiz mumkin. Mana bitta saytlar ko'rsatilgan. E'tiboringiz uchun rahmat. Bu yerda mana qisqacha ma'lumotlar tibbiyot psixologiyasi haqida shulardan iborat. Batafsil ma'lumot tibbiyot psixologiyasi darsligimizni birinchi bobida keltirilgan. Yana bir bor rahmat.